Xo'p, bolalar, nima gap? Charchamayapsizlarmi? Mazalar yaxshimi? Xo'p, do'stlar. Videoni boshlashdan oldin bitta like bosamiz, подписка bosamiz, do'stlar. Obuna tugmasini bosamiz, do'stlar. Video tez tarqalishi uchun likelarni bosib turamiz, do'stlar. Xo'p. Olma o'yiniga bugun strategiyani ko'rsataman, do'stlar. Linebet kontorasida, do'stlar, qaranglar. Olma o'yiniga strategiya. Xo'p. Hamma o'zini hisobidan kelib chiqqan holda o'ynaydi, do'stlar. Xo'p, Linebet kontorasini Vikrom promokodi bilan ro'yxatdan o'tib depozit qilasizlar. Men aytganda o'ynaysizlar, do'stlar, qaranglar. Xo'p, boshlanishi 3000 so'mdan. Katta puldan o'ynasam ham bo'ladi. Sizlarga просто mayda summa bilan strategiya. Xo'p. 24 mingdan, qaranglar. 3-qatorga bosamiz, 4-qatorga bosamiz, 2-qatorga bosamiz, 5-qatorga bosamiz va 1-qatorga bosamiz va 3-qatorga bosamiz. Shunaqa qilib догон qilib chiqamiz, do'stlar. Xo'p. Har ikki martada догон qilamiz, do'stlar. 3, 4, 2, xo'p. Yana догон qilamiz, do'stlar. Linebet kontorasida o'ynayapmiz. Xo'p. 3, 4, 2, 5. Xo'p, yana bitta bosamiz, do'stlar. Linebetda o'xshaydi, do'stlar, bu. Faqat Vikrom promokodi bilan ro'yxatdan o'tib depozit qilib o'ynashinglar kerak, do'stlar. Obuna tugmasini bosib qo'yinglar, do'stlar. Like bosamiz, do'stlar, va tomosha qilamiz, do'stlar. Xo'p. Telegram kanaliga o'tib olamiz. Telegram kanal Alfa Casino deb yozsanglar, to'liq yozsanglar chiqib keladi. Uzmasdan Alfa Casino. Xo'p, 1. Xo'p, yana bitta догон qilamiz, do'stlar. Xo'p. Qarab turinglar, do'stlar. O'xshaydi, faqat to'g'ri qilish kerak. Qarab turinglar. Endi bu yog'iga katta summa bilan urishib ketamiz. 3, 4, 2, 5, 1, 3. Mana. Choqqilladik, do'stlar. Mana 2 576 640 so'm, do'stlar. Mana normal hisobga, do'stlar. Просто догон bilan qilsanglar o'ynay bo'ladi. 3000 so'mdan, 4000 so'mdan qilib bosib o'ynanglar, do'stlar. Katta summa bilan bosadigan bo'lsanglar, yutqazib qo'yasizlar. Yutqazib qo'yish sababi ham ko'proq bo'ladi. O'shaning uchun, do'stlar, kam-kam summadan urib o'ynasanglar bo'ladi. Linebet kontorasida, do'stlar, Vikrom promokodidan ro'yxatdan o'tib depozit qilib o'ynanglar, 100% o'xshaydi. Vikrom promokodidan ro'yxatdan o'tib Linebetdan depozit qilsanglar, 150 ta spin 21 milliongacha bonus beradi, do'stlar. Qaranglar, yana bosamiz 3000 so'm. Qaranglar, 3. Endi qaranglar, 3, 2. Bundan keyin 3, 2. Ha, mana 3, 2, mana 5, 1, 3, 3. Mana, do'stlar. Ko'rdinglarmi? 100% o'xshaydigan strategiya. Men aldamayman. Ko'rib turibsizlarmi, do'stlar? Mana. Xo'p, yana bitta strategiya bor. 3, 3, 5, 1, 3, 5. Mana, do'stlar. Kam-kam summadan ham yutsa bo'lar ekan, do'stlar. Mana sizlarga 3000 so'mdan ko'rsatib berdim, do'stlar. Shu videoni endi olganim uchun, do'stlar, bitta like ni bosib, obuna tugmasini bosib qo'yinglar, do'stlar. Qanaqadir strategiyalar hammasi shu YouTube kanalimda chiqadi, do'stlar. YouTube kanalimga obunani bosib qo'yinglar. Sizlarga yaxshi narsalar, do'stlar. Xo'p, qaranglar, 6000 so'mdan endi. Har doim ham ya 12 mingdan qilamiz. Har doim bitta summadan bosmaymiz. Endi qaranglar. Yana bitta strategiya bor. Videoni saqlab qo'yinglar, do'stlar. Kerak bo'ladi. Linebet kontorasida. Xo'p, 1, 5. Xo'p. O'xshaydi, qarab turinglar. Xo'p. Bir kunda ikki marta qilsanglar yetadi, do'stlar. Ko'p qilsanglar, sezib qolaveradi hamma narsani. Qaranglar. 1, 5, 3, 4, 2, 3. Mana, do'stlar. Har doim o'xshaydigan strategiyalarim meni o'zimni strategiyamni o'zim yodlab olganman, do'stlar. Bemalol qilishingiz ham mumkin, do'stlar. Yana bitta strategiyamni boyagini takrorlab beraman, qarab turinglar. Xo'p. 48 ming qilamiz. Qaranglar. 3, 5, 1, 4, 2, 3. Yana bitta strategiyam mana shu bo'ladi, do'stlar. Zigzag, zigzag deyiladi strategiyalar. Ko'pi zigzag. Yutish ehtimoli zigzagda ko'proq. Linebet kontorasida ko'proq yutish imkoniyati bo'ladi olma o'yinida, do'stlar. Mana, do'stlar. Ko'rib turgandek, 48 ming so'mning o'ziga 322 ming 80 so'm yutdik, do'stlar. 2 kunlik ish haqqi kimdirdi. Do'stlar, like tugmasini bosamiz, obuna tugmasini bosamiz, Telegram kanaliga o'tib olamiz. Telegram kanaliga Alfa Kazino, joy tashlamasdan Alfa Kazino desanglar chiqib keladi. Bemalol o'tib, stavkalardan har kuni o'ynashlar, pul tikib o'ynasanglar bo'ladi, do'stlar. Obuna tugmasini bosamiz, reaksiyani bosamiz, do'stlar. Kommentariyaga o'z dilinglardagi gapni yozasizlar, ketasizlar. Mayli, do'stlar, sog' omon bo'lasizlar, joninglar sog' bo'lsin.